Assalomu alaykum YouTube kanalimizga obunachilarimiz. Mana Cho'ntak skuter so'raganlarga Cho'ntak 16sida 14dan olib chiqib qo'yganmiz. Kimga kim kerak bo'lsa shunaqa narsalar. Eng qizig'i bu задниga ham yuradi, oldiga ham yuradi. Oldilari жидкостьlik, опорный diskalik. Juda ham arzon narxlarda aksiya ketyapti. Kimga kerak bo'lsa shunaqa xizmatlar YouTube kanalimizda nomerlarimiz bor. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Manzil Qo'qon shahar Marvaridni oldida, shaharni oldida Bodo kompaniyasi mana ish faoliyatini boshlagan. Bag'i Dang'aradan kirib kelishingizda shunday Marvaridni oldida. Bag'i Qo'qon shahar ichidan kirib kelishib Dix magazinini oldida mana mashinachalarimiz aksiya ketyapti. Cho'ldiraklarimiz, yoshi katta otaxon, onaxon, hoji ona, hoji akalarga juda ham ajoyib narsalar olib chiqib qo'yganmiz. Bizga kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizni nomerlarimiz ekranlarda bor. Motorollarimiz so'raganlarga 1 tonnalik, 1,5 tonnalik Bodo kompaniyasi juda ham aksiya qilib yubordi. Samosval so'raganlar, samosvallarimiz ham bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bemalol mana. Qo'qon shaharni ichida, Va'dan shahardan kirib kelishingizda mana magazinni oldida Zafaron kompaniyani mana magazinni oldida Marvarid. Pol kabina so'raganlar, Cherokee 500 kilolik so'raganlarga motorollar olib chiqib qo'yganmiz. Juda ham ko'p aksiya narxlarida qilib yuborganman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, cheksiz xizmatlarni qilaveramiz. Moshinachamizga kelsak, moshinachamiz juda ham arzon narxda qilib qo'ydik. Vodiy ichilab 2100 доставкалari bilan. To'liq zaryadda 130 kilometrdan oshiq yuryapti. Ichilarini ko'rishlar mumkin. Dizaynerni yutib yuborgan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bazaga kirib ketyapmiz. Mana bazadamiz. Bazamizda hamma narsa bor mana. 400 kilolik motorollar so'raganlarga 1 tonnalik motorollarimiz aksiya narxida qilib qo'yganman. Mana ko'rishlaring mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Juda ham qiziq. 32 lik akkumulyatordan 6 ta mana. Akaxon charchamayapsizmi? Kimga shunaqa motorollar kerak bo'lsa, motorolimiz aksiya narxida qilib qo'ydik. 1000 dollar. Скидка narxida 1,5 tonna toza yuk oladi. O'sha yerda nimadan skidkani? Pol kabina so'raganlarga pol kabinamiz ham 1 tonnalik 1000 dollar. Bazada mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar, оптом narxlarda ham. Ko'p kelyaptimi? Men bilan oldin shtampovkada ishlaganman, sen Sani ham ishlamagan joying ham qolmabdi to'g'risi. O. Samosvallar ham bor, samosval so'raganlarga samosvalimiz 800 kilo indamay yuk oladi. 1 tonnagacha oladi, 800 kilo. Подъем привод bo'ladi, endi oldarishlari. Traktor balon so'raganlarga mana traktor balonli 500 kiloliklarimizni olib chiqib qo'yganmiz. Qo'qon shaharni ichida, Marvaridni oldida mana lokatsiyasi. Zafaron X magazinlari mana bemalol Bodo bazasi.